Tibbiy ko'rik insonlar salomatligini saqlash, kasalliklar kelib chiqishi va tarqalishining oldini olish maqsadida o'tkaziladigan tadbirlardir. Tibbiy ko'rikning ahamiyati shundaki, o'z vaqtida o'tkaziladigan tibbiy ko'rik doimo sog'lom bo'lib yurish imkoniyatini yaratadi. Ayni shu maqsadda joriy yilning 22-noyabr kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Qorovul qo'shinlariga qarashli 7553 sonli harbiy qism harbiy xizmatchilari va ularning oila a'zolari uchun Sog'liqni saqlash vazirligi davolash profilaktik muassasalari hamda sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya jamiyati mutaxassis shifokorlari bilan hamkorlikda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Unda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi hamda sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi Andijon filiali mutaxassis shifokorlari bilan birgalikda zarur bo'lgan instrumental va laborator tekshiruvlar asosida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar o'tkazildi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik natijalari bilan aniqlangan birlamchi kasalliklar bo'yicha sog'lomlashtirish ishlarini olib borish uchun shifokorlar tomonidan kerakli va zarur bo'lgan tavsiyalar berildi. Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi tomonidan muhtoj bo'lgan bemorlarga xayriya sifatida dori-darmonlar tarqatilib, harbiy xizmatchilarning oila a'zolari orasida tibbiy madaniyatni oshirish maqsadida turli xil kasalliklarning oldini olish borasida targ'ibot-tashkilot ishlari ham olib borildi.